O'tgan yili ham mana shunday ulug' ayyom kunlari kelgandik. Bugun ham Ramazonning birinchi kunlari Farg'onaga kelish Xudo taolaning bir inomi. Ulug' Ramazonda har bir mu'min musulmon yuragidan iltijo qiladiki, mana shu duolarida yurtida tinchlik, oilasida tinchlik, ertangi kunga ishonch, g'urur, iftixor, poklik, farovonlik, yorug' kunlarimiz, hammamiz billa boshlagan og'ir sinovli paytlarimiz, islohotlar deymiz. Eng katta islohotli tagida xalqimizni rozi qilish. Odamlar nimagadir ishonib boshladi. Haqiqatda bir adolat bor ekan, kabinetda o'tirganlar pastga tushar ekan, bo'lar ekan-ku degan gaplar albatta eshitilyapti. Boshqa orqaga yo'l yo'qligini ishontirish, inontirish hammasi o'zimizning qo'limizda. Ramazon mehr, oqibat, muruvvat, saxovat nuqtai nazardan yurtimizni tinchligi, farzandlarimizni omonligi, xalqimizni baxti saodatiga qilgan ibodat, duolarimiz ilohim amalga oshsin. Fursatdan foydalanib butun xalqimizni mana shunday ulug' ayyom bilan tabriklashga ruxsat bergan.